Men nonni berordingiz. O'zi ikkita nonni yeyishga hech narsamiz yo'q edi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ikkita non berib tursangiz, pulini ertaga berardim, maylimi? Xo'p. Ma. Rahmat. Ol bolam. Assalomu alaykum qo'shni. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ukam, menga ham ikkita noningdan berib. Aka, hozir bir soatda bo'ladi. Oxirgisini bularga berdim. Voy, bu uyda mehmon bor edi ya. Mana biz olgan nonni oling. Voy, yo'q, o'zingizga ham zarurdir. Sizga zarurroq ekan, olavering, biz kutib turamiz. Rahmat kattakon. O'zi bularga berib yuborarsan ukam? Xo'p. Men nonni berordingiz. O'zi ikkita nonni yeyishga hech narsamiz yo'q edi. O'g'lim, qo'shnimizga non zarurroq ekan, uyga mehmon kelib qopti. Biz kutib turamiz, xo'p? Xo'p. O'g'lim, bolam, Moyib. qara, qo'shni bizga nimalar olib chiqibdi. Rostami? Keyin yeb olasan. Qara, somsa, kolbasa, shirinliklar, qaymoq ham bor. Zo'rku oyi. Ko'rdingmi bolam? Yaxshilikni javobi doim yaxshilik bilan bo'ladi. San ham katta bo'lsang, shunaqa ehson qiladigan odam bo'lgin.